Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari Sharqi Turkiston'ni ziyorat qilish haqida Xitoy bilan muzokara qilayotganligini bildirdi. Reuters agentligining xabar qilishicha, Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari Michel Bachelet Uyg'urlarning kishilik huquq vaziyatiga qarta andishlarini ifodaladi va Sharqi Turkistonni ziyorat qilish mumkinchiligi haqida Xitoy doiralari bilan muzokara qilayotganligini bildirdi. Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari Michel Bachelet 14 sentabr Jenevada ochilgan kengash yig'inida mundaq dedi. İşxanam Xitoy hukumati bilan Sharqi Turkistonning vaziyati va uning siyosatini kishilik huquqqa ko'rsatadigan ta'siri haqida davomli aloqalashyotir. Modellar ve faaliyetçiler yakshanba günü New York moda kiyim haftaligi markazining sirtiga yig'ilib, markalarni Xitoyda Uyg'urlarni majburiy emgakka silish orqali ishlangan paxtani ishlatmaslikka chaqirdi. Model birlashmasi faaliyetçiler gruppasining boshlig'i Sara Zif Chelsea'dagi Bahar studiyasi oldida mundaq dedi. Moda sanoati Uyg'ur majburiy emgakidan bevosita foydalanadi. Biz dunyo moda ta'minlash zanjiridagi irqiy qirg'inchilikning realligini endi inkor qila olmaymiz. Zif bu hafta o'zlarining asarlarining ko'rgazma qilgan loyihalovchilarga xitob qilib, siz butkul millatning ziyonkashligidan foyda olyapsizsiz dedi. Zulmning dunyoning boshqa joylari tarafidan nazardan soqit qilinmaganligini, balki Nike, Zara qatorliq dunyoviy markalarning Xitoy bostirishlarini aktiv qo'llayotganligini ta'kidlagan Umar Qanot, biz bilamiz, Amerikalik xaridorlar bu vahshiylikka qatnashishni xohlamaydi dedi. Germaniya poytaxti Berlinda kishilik huquq faoliyatchilari Xitoy hukumatining Sharqi Turkiston, Hong Kong va Tibet rayonlariga qaratgan zulm siyosatiga norozilik bildirdi. Germaniya bosh ministri Merkel, Yevropa Kengashining raisi Michel va Yevropa Komissiyonining raisi von der Leyen bilan Xitoy prezidenti Xi Jinpingning o'tirsitga sin yig'ini boshlanishidan ilgari bir to'p kishilar Berlin bosh ministri mahkamasi oldida yig'ilib namoyish o'tkazdi. Namoyishchilar Xitoy hukumatining Sharqi Turkiston, Hong Kong va Tibetda zulm va rahimsiz siyosatlarni yo'lga qo'yganligini tanqid qildi hamda Uyg'ur iqtisodshunos va faoliyatchi Ilhom To'xtining qo'yib berilishini talab qildi. Germaniya Yeşillar partiyasining kishilik huquq va insonparvarlik yordam siyosatining bayonotchisi Margaret Bowes yaqinda Xitoydagi kishilik huquq vaziyatining nacharlashganligini, kishilik huquqning Xitoy Yevropa suhbatidagi muhim masala bo'lishi kerakligini o'tirib qo'ydi. Yevropa İttifaqı Xitoydan barobar muomala va raqobat talab qildi. Yevropa Kengashining raisi Charles Michel, Yevropa Komiteti raisi Ursula von der Leyen va Yevropa İttifoqining navbatchi raisi Germaniya bosh ministri Angela Merkel sin yig'ini orqali Xitoy prezidenti Xi Jinping bilan ko'rishdi. Xitoy bilan o'zaro mablag' selish kelishimini muzokara qilgan Yevropa Ittifoqi rahbarlari Xitoydan Yevropaning Xitoy shirkatlariga ta'minlagan fursatlarni Xitoyning e'tirof qilishini talab qildi. Yig'indan keyin muxbirlarni kutib olish yig'ini ochgan Yevropa Komitetining raisi von der Leyen mundaq dedi. Yil oxirida kelishim hosil qilish uchun texnik ko'p ilgarilashlarga muhtoj. Biz Xitoy bozoriga kirish va to'salg'ularni yengishdak paketni astoydillik bilan qabul qilamiz. Xitoy bizni kelishim imzolashga arziydiganligiga qoyil qilishi kerak. Von der Leyen Xitoyning telegraf va mashina sohasida Yevropa Ittifoqiga texmo ichib etilishi kerakligini o'tirib qo'ydi. Tayvanga qochmoqchi bo'lgan 12 nafar Hong Konglik tutilib qilib Xitoyga qaytarib kelindi. Hong Kong hukumati ularning ishiga aralashmaydiganligini bildirdi. 12 nafar Hong Konglik yosh qamab qo'yilib 3 hafta bo'lganda, Shenzhen shaharlik Chexiya idorasi 13 sentabr yakshanba kuni tunji qatim ularning davlat chegarasidan o'g'irlikcha o'tish jinoyati bilan ayblanib, jinoiy ishlar bo'yicha tutib turilayotganligini e'lon qildi. Amerika Davlat ishlari mahkamasining bayonotchisi Morgan Ortagus shanba kuni 12 числа Twitterda qonunli hukumatning davlatini qorshab, fuqarolarning ayrilishini to'sishning hojati yo'q. 12 nafar Hong Konglik demokratik faoliyatchining qo'lga ilinishi Hong Kongdagi kishilik huquq vaziyatining texnik nacharlashishining yana bir misoli. Guangdongdagi yerlik hukumatlar adliya tartibga amal qilishi kerak dedi. Buningga javoban Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Hua Chunying yakshanba kuni Twitterda bu 12 kishi dengizda chegaradan qonunsiz o'tganlik uchun qo'lga ilindi. Ular demokratik faoliyatchi emas, balki Hong Kongni Xitoydan bo'lishga uringan dedi.
Hong Kong hökuməti bolsa, Hong Kong alohida ma'muriy rayoni hökumətinin boshqa adliya rayonining qonun ijro qilishiga hurmat qiladiganligi va aralashmaydiganligini e'lon qildi.